Bismillahirrahmanirrahim. Demek time management kursumuzun navbatdagisi 28-ci günə verilgan testlərin təhlilini görsəmiz. Demek orta testin birinci sualı bunaq görünüşdə təsir verən, bunu hesablayın desə. Bu da qaraylar, nə qılış kerak? Ağzaq işləb keçəcəklər bolar. Etap etap işləməyidi, deyim, mən bittəsini işləb göstərsəm, keyingisini özünüzlər yazasınız. Mən 1 taqsim 2 deyəni, 1-dən 1 taqsim 2-nə ayırsam 1 taqsim 2 bolardı. Bu 2 tepeye çıkandı, 2 bok olaydı. Birden 2'ni ayırsam, minus 1 olaydı. Mehmet'te minus 1 payda olaydı. Şimdi ama 1 taksım 2, 1 taksım 2'den 1 taksım 2'ni ayıramam. Hullas Mehmet 2 payda olaydı. 2'ye bunu koysam, 3 olaydı. Demek bunu ayırtlaş, koşarken 1 taksım 3'ünü ayırtlaşayım. 14 taksım 15'i. Bunu cevabını işleseyler, hullas cevabıyla çıkandı bize de. Hadi gel cevap çıkalım. Oddiy gina 1 minutga bormaydigan misol. Og'zaki ishlab tashlash kerak bo'ladi. Keyin quyidagilardan nechtasi to'g'ri? Xo'p. Birinchisi to'g'rimi, noto'g'rimi? Misol uchun mana bunaqa beryapti. 0 ni z tinchisi teng 0 deyapti. Z tegishli emas 0 ga deyapti. To'g'rimi shu, to'g'ri emasmi? To'g'ri. Doğru mu, noto'g'ri mu bu? Doğru. Doğru. Noto'g'ri bu? Doğru. Noto'g'ri. Nolni manfiy darajasi mavjud emas. Masalan, nolni. Minus ikkinchisi nimaga teng? Mavjud emas. Taqsim bo'lib ketadimi? Bir taksim 0 bo'lib qoladi mı? Şunun için mavcut emas. 0 ni manfiy derecelere mavcut emas. Şunun için bu noto'g'ri bu. İkincisini ko'rasizlar. A ni b'ning kichkina a bo'lsa, demek ikincisini ham tahlil qilib beraman. Yaxshi tushunishingiz uchun. Endi ikincisi aytayotganki bizda A ni b'ning kichkina a ni birinchisidan deyapti. A tegishli mana z minus degan manfiy butun sonlar b tegishli 90 deyapti. Bu nimaga teng bo'ladi? Qaranglar, shunaqa paytda endi qaranglarda bilishinglar kerak. A ni darajasi a manfiy son ekan, manfiy sonni darajasi to'q ekan, b ham darajasi to'q. Son olish kerak. Masalan, minus 2 ni 3-chisi kichkina minus 2 dan deyapti. Bu to'g'rimi? Misol yozib qo'yaman. Misolda yaxshi tushunasizlar. Ya'ni minus 2 ni 3-chisi kichkina minus 2 dan deyapti. Bu xato. Tushunarlimi? Qolganini ham shunaqa tahlil qilib chiqasizlar, xullas. To'g'rimi? To'g'ri emas. To'g'ri-ku bu. A? Eski to'g'ri. To'g'ri-ku bu. Hozir. 8 minus 2 dan kichkinayu. Ha, minus 1 taqsim 2. Ha, to'g'ri lekin bu. Lekin minus 1 bo'lsanglar-chi? Minus 1 olsanglar nima bo'ladi? Teng bo'ladi. O'shaning uchun bo'sh to'plam bu. Tushunarlimi? Xullas ishlab chiqasizlar har birini bo'sh to'plam chiqadi bu, ya'ni hech qaysi to'g'ri emas. Uchinchisi. Endi qo'yasi. Uchinchisi. Dilni ostida. X kvadrat. Plus x xullas cheksiz ketyapti bu. Chaqaloqda olishdi. Oh.
Bu çekişke dağıtı taksam bunun kubunu içeri. Kub içeri x kvadrat. Kub ayıtırı kub ne içeri x kvadrat. Bu da çekişke dağıtı bu ya. Teng dağıtı. Beşke. X'in top dağıtı demek. Bunu kanak işleyseler. Birinci mamını tofol işleyler gerek. Bunu tofosiyeler. Bu kopaytırı bugünden ki. Darajası bitti ki kama yanıdı. Bu teng bu koladı. X kvadratı bu ki kopaytırı oramız. Bunu bu ki kopaytırı olsam. X kvadrat plus x plus. Ulas x'ke tuttu. Bunda. Teng değil mi? 5x kvadrat. Hani yanda mamı narsa ya. Ama kısmı ya, bu zaten çeksiz gitken için 5x kvadrat gittin. Şimdi yazınca olsam x kvadrat plus x plus 5x kvadrat. Ben 5x kvadrat kaçırgandan ki 25 x kvadrat. X'ı tortuncusu gen. Şunarlı ya? Ustaş, yurda makracı x kaçırma komiydi mi? Mesela derece 1'ye kemegenden ki ızası x kvadrat kemiydi mi? Şunda ıldızda x çıkmıydı mı? X kvadrat, ha x çıkardı, uzur, uzur, uzur. X çıkardı, mamiyem x bolada. Mami 25 x kvadrat bolada. Ana endi, bunu hesaplasam 24 x kvadrat. 24 x kvadrat, minus 4 x. Teng, 6 x eken. Minus 6 x, teng de olga. X'ı taşkar gosaylar. 26 x taşkar gosaylar. 4 x. Minus 1. Teng 0 ge. Bu da x 1 teng 0 ge. X 2 teng 1 taksın 4 ge. Bu da da musbatını sorayım. Musbat bilen cevap sorayım olalım. 4 antısı. 1 n. 2 n plus 2. Hop. Keyingi misolimiz. 1 n-chisi. 1 n-chisi. Plus 2 ni 2 n plus 1 n-chisi. Plus 3 ni n-chisi. Plus 4 ni n-chisi. Plus 5 ni 2 n-chisi. Ni 6 ga bo'lgandagi qoldiqni so'raydi. Qanaqa ishlaymiz buni? Bitta son berib yuborsa ham bo'ladi. Bo'ladi. Kinalib o'tirmaysizlar, n nomliga 1 qo'yib yuboringlar, yoki n nomliga 0 qo'yib yuboringlar, olsangina n teng 0 deb olasizlar. N teng 0 desanglar 1 2 1 1 1 1 2 mana qara 1 ga 2 ni qo'shamiz 3 3 ga 4 5 n teng 1 deylik, 0 da yo'q ketib qoldi. N teng 1 desam nima bo'ladi bizda? 1 plus. Ochyapsiz. Ochmayman. 8, 9 bo'ladi. 9 ga 3 qo'shaman, 12, 12 ga 4 qo'shaman, 16, 16 ga 25 qo'shaman, 44. Qoladi, ya'ni tong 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 bo'lib qolyapti-ku, ishlayapsan o'zing. Aladas gap yo'q-ku. 41 ni 6 ga bo'lsak, 5 qoldiq chiqadi. Siz nima uchun aynan 1 qo'yib ko'rdik? Istalgan sonni qanoatlantiraveradi bu. Bu yerda butun son natural son degan farqi yo'q-a? Farqi yo'q. Baribir endi natural sonligi ma'lum, chunki manfiy kasr son bo'lib qolsa bu bo'linmaydi. Ha, tushunarli. Keyingisi 14 dan 11 dan 65 gacha yig'indini so'rayapti.
11, 14, 17. Ulas ko attı. 65 geçe. Bu numaranı beradı bize de. Arifmetik progresi. Ha. Numarası yok fakat bize de. En kadı yok. En siz formülü koyasınlar. SN tengesi de. 11 plus 65 taksim 2 kopaytır o N. N normalde formülü ile yok. Demek 65 ayrı 11 plus dayımız ne geten? 3 geten bu gençin plus 6 taksim 2. Formülası var. En siz formülü koyasınlar. Cevabı ile çıkardı. 722. Bu cevap oladı bize de A. 6. Çeksiz kemiyeçi geometrik progresyonun birinci kadı, ikincisi de 8 de arttı. Yani B1 tünde arttı. B2 plus 8. Birinci kadı, ikinci kadıdan 8 de arttı. Kadlarının yığındısı ise 18 geteyim de arttı. B1 plus B2 deyim 18. Progresyon 3. kadın sonra demek bu ikkalasını toplasam, B1 rondaki mamını akıp koysam, B2 deyim olaydı. Umumini sonra etme yaptı mı? Hazır. Birinci kadı bu mi? İkinci kadlarını mı yakında? Sen çeksiz kemiyeçi geometrik progresyon. Ben ne tuttu ki bize de? S tengi attı. B1 taksam 1 minus bu. Çeksiz kemiyse 18 gibi tengi eken. Tengi olsa progresyonun 3. kadını soru attı. Ha, ben şimdi B1 rondaki hemen avar koyamız. Cevabımız geliyor bu kadar üzerine. Ben de B1 hemen yazarsam B1 tengi mi? B1 ku plus 8. Ana endi men bu tob otsam b1 minus b1 qo teng 8 ga. Bu yerdan b1 ni qo'sni tashqariga olsam 1 minus qo teng ekan 8 ga. Tushunarli? Demek men 1 minus b mamini mabutga ko'paytirib olsam, demek men yerdan buni butkunga ko'paytirsam b1 teng ekan 18 ko'paytirib 1 minus qo ga. Tushunarlimi? Ana endi Mametdan men Mametdan B1 o'rniga buni qo'yib yuborsam yoki 1 minus qo'n o'rniga mana B1 teng deyman. B1 teng deyman. 1 minus qo'n. Hop, qaysi o'rniga nimani qo'yib yuboramiz? Farqi yo'q, hozir Mametdamizni topsak 1 minus qo'n o'rniga 1 minus qo'n o'rniga B1 taqsim B1 taksam 18 tengeyimiz bana. Mehmet'ten B1 konu toptan değil. Mehmet'e bu bulup varsam B1 minus koyun teng. B1 taksam 18. Mehmet'in ornaki koyuyormuş. Tengeyken 8. B1 kvadrat tengeyken. Bunu bunu topa ettirsem yetişe. 18, 8. Bir skırt olur mu? Bir skırt. Doğru, doğru. Bir skırt olur mu? B1 teng 12 yeyken. B1'imiz 12'ye tengi olsa, B2'imiz tengi olaydı. Tor'ge tengi olaydı. Demek ki, Q'yumuz tengi olarken, Q tengi olaydı. 3'ge, 1 taksim 3'ge. Ana endi B3'imiz tengi olaydı. B2'ni kopaytıramız Q'ge. Uyan tengi olaydı. Tor'ge kopaytıramız 1 taksim 3'ge. Uyan tengi olaydı. Tor taksim 3'ge. Tor taksim 3'ge degan javob bize de sır bo'ladi. Rotatsiya qilishni bilishingiz kerak-da. 7-chisi. Fabrik model deyken model deyinleme. Kx minus 3 ne kvadratı? Minus model de x plus 6. Taksım. Tor x minus 1. Bu yaptığın yıkan 0. Bu ne işlesin? Tengleme yıldızlar kopaytmasını soru attı. Ama ne indi? Mehmet'e x dengemez deyimiz. X dengemez. Bir taksın torge. Bunu indi makaracı teşe oranızı suratın uzun işleyemez. Mehmet işlesem.
Açı çıkamam ben bunu. Açı çıksam bunu geteyim buraya. 4x kvadrat. Bunu bunu kopaytır ama 6, 12x. 12x buna minus 13 modelde x buraya. Ben bundan 9 çıkardım. 9 buna koysam 15 buraya. Tengi olga. Bunu kopaytı uçuyla gezeceksem 4x minus. Ne çileyimiz? Bir arışıda minus oldu nasıl mı ustaz? Kaysında? Yok ama bir arışıda. Minus eken bu. Ha, bu minus eken. Bu minus bası. Mamunumuz. Tengi olaydı. Bu tengi olaydı. Üçge. Çok kızdan ayıp desin. 4x minus var. Kopaytırı. X minus 3 olaydı. Tengi olaydı. Kopayt uçuyla gelirse ama doğru x kvadrat çıkardı. Bundan 12x, bundan x 13 olaydı. Bana plus 3. Hani yine x'in tengi iken 0'ga, bana x'in tengi iken 3'ge. Ha, x tengi. Bir buton 4, bu boş toplam. Demek 3 degen cevabı bazıma ilizler kopaytmasını soru aldı. İlizler dinleme ilizlerinin kopaytmasını soru aldı. Kattın mı kop gitti bu zaten? Ha, Mehmet de mamı bak. Mehmet de adastım uzun. Mama modul mami ne tek işliği kolay. Plus minus bulup çıkardı mı? Mami ne tek kolay. Hani yine burada yazan ya bu sen mamın her bir nol getengeyim han. 4 modulda x amas tengeyken 1'ge. Burada x tengeyken plus 1 taksın 4'ge. X teng minus 1 taksın 4'ge. Kengisi modelde x'imiz dengeken 3'ge. Bota x 3 deng 3'ge. X 4 deng minus 3'ge. Şimdi bize de mami boş toplam. Hamasını kopaytmaz. Mami ikkalasını kopaytmasını olamaz. 9, 9, minus 1 taksın 4'ge kopaytırsan minus 9 taksın 4'ge kopaytırsan. Şimdiler. Moralbek ikinci madde narşuyuna kalmaz. Üçüncü de çıkar orama. Şunlarla ne demek? Uzmasmış. 9 taksın 4. Minus 3. Minus, minus 9 bunu kopaytırsan demek ilizler kopaytması 9 taksın 4 olaydı. Bu cevap bize de S. S cevabı doğradan işleyiniz. Kengisi 8. Oh, 8-ci sualımız. Yoqilg'i 2% bo'lgan, yog'ligi 2% bo'lgan 80 litr sut bilan yog'ligi 5 litr va necha litr sut aralashtirgan yog'ligi 23.7% bo'ladi. Qarayman, oddiygina ishlab ketamiz. 80 litrni 2% yog' bo'lsa buni 2% yog' bo'lsa. Qanaqa ishlanadi bu? Demek umumiy massa pastga yoziladi 80 deymiz. Buni 2% 1.6 bo'ladi. 1.6. Bunga qo'shamiz qanchadir x litr yog'ligi 5% degani 0.05 x bo'ladi. Buni 5% da. Masalan, mana buni 100x deb olsam 5x bo'ladi. Undan qo'yib o'tirmang. Oxirda 100 ga bo'lib olishlar kerak bo'ladi. Xohlasanglar undan qo'yadinglar. Xohlasanglar mana bitta x deylar. Qanchadir massa qo'shildi, uni yog'i tepaga qo'shiladi. Teng bo'ladi deyapti. 5% ga qo'shilsa, yog'ligi 23.7% bo'ladi deyapti. 23.7 bo'ladi deyapti. Mana 23.7/100 bo'ladi, deymanmi? Mana foiz tepada, mana ham foiz 100% ga nisbatan olinadi. Hani yine bunu işlesek. X'i tostum işler gerek. Rapor sakın işlesek. Bunu yüzge kopaytırasıyla. Yüzge kopaytırasıyla. Buraya 60. Plus 5x. Dengisiyle. Mahmut'a bunu bir kosa. 80 taksım. 23 bütün 70. Şuna kısa olma. Bu da.
23 taksim 7. Bu tahminen 3% bo'ladi, ne yaptı ne? 3%'dan ko'proq bo'ladi, ne yaptı? Hani endi buni mayli ishni urasizlar. 23 80 ko'paytirib 7 ga bo'lasizlar. 23 ko'paytirib 80 taksim 7 plus 23 taksim 7 x. Hani endi x botga bu botga botamiz. 5x'dan bunu ayırt desesem 35 bolar. 35'den 23 ayırsam 12 taksim 7x deng deysiler. Bunu işlep koyasılar. 23 kopaytır 80 taksim 7 ayrı 160. 7'ni bunu kopaytırsaylar 14 kopaytır. Bir an deng boladı. 14 kopaytır 80 deysiler. 80 postun taşkarı basaylar. 23'dan 14 ayırsam 9 bo'ladi. 9 ko'paytirib 80 bo'ladi. Ana endi 7 ni botga ko'paytirib 12 ga bo'lsam x teng bo'ladi. 60. 9 ga endi masalan bu kalkulyatorsiz 9 ko'paytirib 80 ko'paytirib 7 taqsam deysizlar 12. Ana endi bu qisqartirasizlar 4 ga qisqartirsanglar 20. Bu 3 bo'ladi. Bu bilan buni qisqartirasizlar. Mana 7 bilan 7 qisqarib ketadi-ku. 3 bo'ladi, teng. Javobimiz 60 litr bo'lar ekan. 60 degan javob bizada B bo'lar ekan. Tushundinglarmi? Tenglamasini tuzib olsanglar, u yog'ini olsanglar. 2 qatorligini misol. 9-inchisi ko'p qatni ozod qadini so'rayapti. Demak, p 0 ni topib olasizlar. Misolda yozaylik. Birinchi p x teng deyapti. 4x kvadrat minus 7x minus 5. Minus 5, 9x 9. Minus 6, 5, 6, x 5. Plus 5x kvadrat ko'paytirib x minus 3. Demek ozod qadini so'rasa x o'rniga 0 ni qo'yib yuborasizlar. X o'rniga 0 ni qo'yib yuborsanglar x teng 0 bo'lganda nima bo'larkan? 0 0 0 minus 5 minus 5 javobingizlar 0 bo'lib ketarkan bu. 0 bo'lib ketadi. 0 degan javob bizga C bo'ladi. X o'rniga 0 qo'yib yuborsanglar 0 0 0 bo'ladi. Mana bu yerda 0 bo'lgandan keyin mana bu yerda 5 bo'ladi. 5 ni 0 ga ko'paytirsanglar 0, 0 ni keyin 3 ga ko'paytirsanglar ham 0 bo'laveradi. Shunda nimaga 0 ga tengladik? Ozod qadini so'rasa, ozod qadi bo'lsa har doim x o'rniga 0 qo'yib yuboriladi. Aha, rahmat. Javoblar bo'ladi S. Keyingisi 10-inchisi. Funksiyaning qiymatlar sohasini so'rab, y teng 16 16 ayrı 3x. Qaraylarda qiymatlar sohasi bo'lgandan keyin qiymatlar sohasini x beradi. Hop, endi mana shu tomonga o'ylaymiz. 3x eng kichkina darajasi nimaga teng? Eng kichkina qiymati nolga teng bo'ladi eng kichkina qiymati. Faqat nolga teng bo'lmaydi. Nolga intiladi bu cheksiz. Tushunarli? Masalan, 3 minus cheksizinchi darajasi 1 taqsim 3 cheksizinchi bo'ladi. Nolga intiladi, lekin nolga teng bo'lmagandan keyin eng katta qiymati 16 bo'ladi. Bu eng katta qiymati cheksizlik intiladi. 16 dan cheksizlikni ayirsak minus cheksizlik. Demak, y tegishli deymiz. Y tegishli minus cheksizlikdan 16 gacha 6 kirmaydi lekin. Bu javob bo'ladi bizga bir. Keyingisi 11. Logarifm 3 asosga ko'ra logarifm 3 asosga ko'ra kvadrat x minus 5 logarifm
3 asosga ko'ra x plus 6 teng 0 ga. Tenglama yuzlari yig'indisini so'radi. Qaranglar. Yuzlari yig'indisini so'rasa, bu yerda r emasdan ko'paytmasini olasizlar. Ko'paytmasi 6 mi? Ko'paytmasi 6 bo'lsa, hozir 36 ga teng kelib chiqadi. Endi biz boshla beramiz. Qaranglar. Logarifm 3 asosga ko'ra x ni a desam, a kvadrat minus 5a plus 6 teng 0 ga. A minus 2, a minus 3 teng 0 ga. Endi a'imiz teng. Logarifm 3 asosga ko'ra x'imiz teng 2 ga va 3 ga. 2 ga va 3 ga. Demak, 3 ga 9 ni 4 ga ko'paytirsam x 1 ko'paytiruv x 2 teng 36 ekan. Bu javob bo'ladi bizda b. Keyingi 12-chisi. Funksiyaning qiymatlar sohasini so'radi. Y teng ko'k marker qo'yamanki, mana kelish kerak. Y tengni otdim. Yuz ostida x kvadrat plus 2x plus 3. Demak, buni ishlayman desanglar, qaranglar. To'liq kvadrat oshirishingiz kerak. X plus 1 ni kvadratni plus 2 deb yozasizlarmi? Buni eng kichkina qiymati nimaga teng? Yuz osti 2 ga. Yuz osti 2 dan cheksizligacha ketar ekan. Y tegishli ekan. Demek ildiz osti 2 ga teng bo'la oladi. Va cheksizligacha ketadi. Buni x nolini topib ham ishlasanglar bo'ladi, javoblar bir. Keyingisi 13. Quyidagi formulalardan qaysi biri ildizga ega emas deydi. Diskriminanti 0 dan kichkina qaysilar va ildizga ega emas bo'ladi, 13 teng chiqadi a ga. Kichkina bo'lgani uchun a javobimiz bo'ladi. A javob bo'ladi. Yildizga ega emas. Keyingisi 14. K'ning qanday qiymatlarida? To'g'ri chiziqlarning kesish nuqtasi 4-chi koordinat burchagining bisektrisasiga tegishli bo'ladi. Demak, 2x plus y 2x plus y teng 0 ga. 9 ekan. 2x plus y teng 9 ga. Va kx plus 5y kx plus 5y teng 18 ga. To'g'ri chiziqning kesish nuqtasi 4-chi chorak bisektrisasi bo'ladi deganda, qaranglar. 4-chi chorak bisektrisasi degani mana teskarisidan 4-chi chorak bo'lsa, mana bo'lib qoladi mana. Bu qaysi chiziq bo'ladi? Y teng minus x chiziq. Demak, y ko'rniga minus x qo'yib yuborsak bo'ldi. Kesish nuqtasi o'sha bo'laveradi. Y ko'rniga, demak, bu yerda nimaga teng ekan? Y teng minus x degan javob qo'yib yuboramiz. Yoki x o'rniga qo'yib yuboramiz. Chunki menga y kerakmi? Yo, x kerak ekan haqiqatda. Y teng minus x degan javob qo'yib yuboramiz. Kesish nuqtasi shu bo'lgandan keyin y qiymatlari x ning teskarisi manfiysiga teng bo'ladi. Qarama-qarshisiga. Demak, bu 2x y o'rniga minus x teng 9 deyman. Bu yerda x ning teng ekan 9 ga. Ana endi 9 k minus plus 5 ko'paytirib x o'rniga y o'rniga minus x qo'yaman, minus x o'rniga 9 qo'ysam minus 9 teng ekan 18. Tushunarli, bu 45 bo'ladi. 45 minus 45 o'tkazib o'tsam 63 bo'ladi. K teng ekan 7 ga. Bu javob bo'ladi D ga. Keyingisi 15-chisi. Agar
bizada beryaptiki A noktani va B A B A basada parlagan esa uchining koordinatasini yig'inishini so'raydi. Ha bizada A B ni beryapti, B D ni beryapti. Masalan, koordinatani chizib tushuntirib berasizmi? Mana Mamet A deyapti bizada. A B S D. Ha mana endi A nuqtasi A dan B gacha bo'lgan masofani topasizlar. B dan D gacha topasizlar. Va bizdan nima so'rayapti? S uchining koordinatasini so'rayapti. Qanaqa topiladi shu? Sal ish ko'proq misol. Masalan A koordinatani beryapti bizga. A koordinatamiz minus 5. Minus 5. 2, 8. Ve bizden beri oldu ki A'nın uzunluğu. A'nın vektörümüz denge attı. Minus 3. 4. Ve 1. Ha B'den uzunluğu tengi attı. Minus 2 tor var. Olsa S'nin koordinatlarını nimaga teng deb so'rayapti. Ha qanaqa ishlaysizlar? Foto diagonal berilgan. Assalomu alaykum. Buni qilsak bo'ladimi? Buni topib olsak bo'ladi. Yana o'tkazish orqali. BD bilan AB dan AD ni topib olib, keyin esa D uchun koordinatasini topsak, keyin AD ni qaranglar. Mana A nuqtasining koordinatasi berilgan. I AB vektor koordinatasi berilyapti. AB vektor koordinatasidan B ni koordinatasini topib olamiz. Tushunarli? Qoida bor edi. Qanaqaydi? Vektor tengiydi. Oxiri minus boshi. Tushunarlimi? Qaranglar. Mana vektor bor. Vektorni boshi bu. Biz oxirini topishimiz kerak. Vektorni oxiri bizda yozilgan. Vektorimiz teng ekan. Minus 3, 4, 1. Teng deyapti. X, Y, Z. Tan ayirib tashlaymiz. Boshini. Boshi A vektor. Minus 5, 2, 8. Bu yerdan X, Y, Z imiz teng bo'ladi. Nimaga? Demak, koordinatalarni ayirmas, mana bunga teng chiqish kerak ekan. X ham teng bo'ladi 2 ga. 2'den 5'ni ayırsam, minus 5'ni ayırsam, minus 3 çıkışçı. Neçi buladı bu? Ayır oda plus bu getirdi. Minus 8. Minus 8. Minus 8. Keyin. Buradan bunu ayırsam, tor çıkışçı 6. Bundan bunu ayırsam, 8 çıkışçı 9 buluş gerek. Hemen. Endi BD'ni diagonalini ham beryapti. Bizada ma'lum uchini berdi. Bu uchi bor, bu uchi bor. Keyin bu uchini topsak bo'ladi, bemalol. Tushunarlimi? Shu orqali topasizlar, mana sizlarga yo'nalish berdim, qolgan ishlar qo'ysizlar, javoblar chiqadi sizlarda. Da. O'zi bu qanchaga yurgan bo'lsa, ma'lumni topasizlar, bu bilan x ni farqi qancha bo'lsa, bu bilan buni ham x ni shuncha farq bo'ladi, shundan topsizlar ham bo'ladi. O zaman seni koymaktaydım, aynen koymadım. Yok, geçen sorunluğun şu ki test noktaydı. Ha, Kings, ten yolu trapezyanın diagonali, onun otkır burçakın ten ikiye, bu olaydı.
Agar trapetsiyaning perimetri 48-ga asosi, kattasi 18 bo'lsa, uning o'rta chizig'ini toping desa 14 ga teng bo'ladi. Masalan, topamiz, qaranglar. Tenglik trapetsiyamini, tenglik trapetsiya. Uning diagonali diagonali o'tkir burchagini teng 2 ga bo'ladi. Moment alfa alfa bo'lsa, moment ham alfa bo'ladi. Xo'p, moment A B bo'lsa, bu ham B bo'ladi, moment A ga teng bo'ladi. Xo'p, katta asosi 18 ga teng bo'ldi. Bo'ldi, perimetrimiz aytdiki 3B plus 18 teng 18 ga teng. Teng 48 bo'lsa, bu ham B teng 10 bo'ladi. O'rta chizig'imiz A plus B plus 18 teng 14 ga teng bo'ladi, yarmi. Bu javob bo'ladi bizga. Kengisi 17. Tenglikli uchburchakning uchidagi burchagi B ga asosiga tushirilgan balandlik eng teng. Uchburchakning yon tomoniga tushirilgan balandlikni so'rayapti. Hop, uchburchak. Mamet betdagi asosiga tushirilganini endi otdi. Tenglik bo'lgandan keyin bu balandlik bo'ladi, bu M ga. Mamet betda taqsim 2. Bu ham betda taqsim 2, Mamet M deydik. Bu betta taqsim 2 bisektrisa ham o'qola tenglik bo'lgani uchun. Endi bizdan nima so'radi? Yon tomoniga tushirilgan balandligini topgan deyapti. Qanaqa topasizlar buni? Agar momentda A, A. Shu asosini topib olsak. Aha. Asosini qanaqa topamiz? Asosi tenglikmiz. Tangens alfadan topsak bo'ladi. Ana. Tangens alfa teng deymiz. Tangens betta taqsim 2. 2. A taqsim m. A taqsim m. Bundan A teng bo'larkan, m ko'paytirib, tangens betta taqsim 2 ga. Endi A ni topib oldik. Endi bizga asosi 2 m bo'ladi. Ha. Mana asosiga tushirilgan balandlikni so'rayapti bizga. Yo'ki, ikkinchi usuli bor. Ha, endi bu yerda ikkinchi usuli ham bor edi. Masalan, sinus alfa teng kosinus alfa teng desanglar, masalan, kosinus alfa kosinus beta taqsim 2 teng desanglar, nimaga? N taqsim B ga. To'g'rimi? Mana kosinus beta taqsim 2 yopishgani taqsim M. Bu yerda M teng desanglar, B ko'paytirib kosinus beta taqsim 2 ga. Ana endi bizada ikki xil usuli bor. Nima qilamiz? Qaranglar. A 2a ko'paytiruv m 2a ko'paytiruv m teng deyman b ko'paytiruv h ga. Tushunarlimi? Ya'ni uchburchakning yuzi 2a ko'paytiruv m teng deyman b ko'paytiruv h ga. Yuzalarni tenglash orqali ishlayapman. Xo'p, ana endi h ni topaman desam, h teng deyman 2a ko'paytiruv m taqsim b. B ni o'rniga nima yozaveramanmi? M taqsim m taqsim kosinus m ko'paytiruv. Keyin a ni o'rniga mana buni yozasizlar. M taqsim m bo'luv kosinus betta taqsim 2. Endi mana buni a ni o'rniga buni qo'yib yuborasizlar. Xullas m bilan m ketadi. Bu yerda m betta tangens bilan kosinus ketadi. Bizda sinus qoladi. 2 sinus betta taqsim 2 degan javob bizda. Bu birinchi usul. Hop, ikkinchi usuli ham bor. Ikkinchi usulni nima qilasizlar? Qaranglar. Momentdan 90 minus alfa taqsim 2 deb topib ishlasanglar ham bo'ladi. Ikkinchi usul. Uchinchi usul, ya'ni usuli ko'p buni. Uchinchisi qulayi. Son olib olinglar. Tushunarlimi? Masalan 60 gradus olib olinglar. Yoki 30 gradus olib olinglar. Farqi yo'q. Son olib ishlasanglar ham bo'ladi. Masalan, balandligini o'zinglar 10 deb olinglar. Mana gradusini 60 deb olinglar. Keyin yon tomonlarini, asoslarini topasizlarmi? Formulaga o'sha olgan qiymatingizni qo'ysanglar, javoblar chiqadi.
Mametdan qo'shingiz 1 taqsim 2 desanglar ham shundan chiqardi. Masalan, qiynalmasdan bizda Mamet 90 gradus bo'lgandan keyin Mametdan bizda b bor. Yoki b ni topsanglar, b orqali ifodalasanglar, xullas usuli ko'p buni. Xohlagan usulda ishlayverasizlar. Diagonal orqali ikkita muntazam uchburchakka ajraladigan diagonal ikkita muntazam uchburchakka ajraladigan rombga chizilgan aylananing radiusi r-ga teng bo'lsa, rombning yuzini so'raymiz. Xo'p. Muntazam uchburchakka aylandi. Ana endi. Bunga chizilgan aylanani radiusi r-ga teng bo'ladi. Hop. Qanaqa ishlanadi bu? Bolaligini kelsak. Hop, keyin nima bo'ladi? 2 r taqsim a sinus alfa sinus 60 gradus qiladi. Masalan, Mametni balandligini bundan tushirdim. Mamet nima bo'ladi? Bizda a bo'ladi. Yo, rombning balandligini qilaylik. Nima uni rombning balandligi? Romb balandligi h mana. Ya'ni rombning balandligi 2 r. Ha, rombmi? Ha, romb. Ha, buzuk. Mana mamma rombning balandligi 2 r taqsim a qilsak, o'sha teng sinus 60 gradus bo'ladi. Mana bu balandlik. Radius bo'l, to'g'rimi? Ana endi. Bu 90 30 60 90 ga tushirilgan balandlik bo'lib qoladi. Mana buni chizsanglar. Buni tushirsanglar, mana momentimiz bizda 30 gradus. Bu 60 gradus. Endi momentimiz r-ga teng bo'ladi. Bu r-ga teng bo'lsa, momentimiz 2 r-ga teng bo'ladi. Bizdan nimani so'ragan? Tomonni topdik. Rombning yuzini so'ratdi. Rombning yuzi nimaga teng deydi? S teng PR taqsim 2 ga. Shundaylar hozir masalan, men uchburchakni chizib oldim. Uchburchakni chizganimda mana radius bo'lib qoladi chunki markazdan urinmagacha bo'lgan masofa radius bo'ladi. Ana endi mana uchburchakda mana 60 gradus bo'lgandan keyin yarim 30 bo'ladimi? Mana chizib oldim 30 gradus. Mana 90 gradus. Va bizda mana mana bunday yotqizganinglarda mana bizda radius bor. Balandligimiz radiusga teng. Tushundinglarmi nima bo'lganini? Ha, tushunarli. Bo'l, u yog'ini ishlab qo'yasizlar, javoblarni topasizlar. Bizda mana tomon kerakda. Mana tomon nimaga teng bo'ladi shunda? Mana tomon 90 gradusku. Bu 90 gradus bo'lgan, bu 60 bo'lsa, mana 60. 30 gradusimiz 2r taqsim ildiz ostida 3 bo'ladi. Bu tomon 4r taqsim ildiz ostida 3 bo'ladi. Mana a ni tomonini topdik. Endi s teng bo'ladi PR taqsim 2 ga. Perimetrimiz mana 4.16 r taqsim 3 ko'paytirib r desalar 16 r kvadrat taqsim 3 bo'lar ekan. 2 ga bo'lib yuborsanglar buni 8 bo'ladi. 8 r kvadrat taqsim 3. Bu javob bizda b bo'ladi. Keyingisi 19-chi savol. 130 gradusli yoyga qiralgan avatar aylanani ikki qismga katta yoyning ixtiyoriy nuqtasi sho'rga sig'arkan bu. 19-chi savol. Chizsanglar shundoq ko'rinadi bu ham. Borib ketishimga. Ha. 130 gradusli yoyga qiralgan vata aylanani teng 2 ga bo'ladi deyapti. Bizda bu vatar burchak katta yoyning
Hamid 130 gradus deyapti. Katta yoyning ixtiyoriy nuqtasidan qanday ko'rinadi? Otib ichki burchak bo'lsa 65 bo'ladi. 65 degan javob bo'lsa B bo'ladi. Keyingi esa 20-savol. Quyidagi mulohazalardan qaysi biri to'g'ri, noto'g'ri deyapti? Oxiri noto'g'risini tahlil qilib beraman. Agar bir uchburchakning bir tomoni va shu tomon qarshisidagi burchagi o'sha yo'q, bu xato hisoblanadi. Chizib ko'rsanglar chiqadi. D xato. 21. Nazariy savollarni qarab qo'yasizlar, yaxshimi? Aylananing diametriga perpendikulyar vatar o'tkazilgan. Ular kesish nuqtasi diametrini 18-32 miqdorida bo'lgan vatarning uzunligini so'raydi. Xo'p, demak, buni ham chizib topiladi. Mana diametriga bunda o'tkazilgan. Demek o'tkazilganda necha metr? 18-32. 32. Mana teng 2 bo'lgan xx, demak x kvadrat teng ekan 18 ko'paytirib 32 ga. Bu yerda x teng ekan 9 ga 8 72 bo'ladi. 72 ni o'zidan vatarning uzunligi 24 mi bu? 18 bo'ladi. Bu ikkisini bu yerga bersa 64 dan 8 chiqadi. 24. 24 degan javob i vatar uzunligi 2x teng 48 ga. 48 degan javob C bo'ladi. Keyingisi 22-chi savol. Bize de koordinatele vergen vektörler. S vektör. Vektörge kalinar olsa S vektörün kıymetini sorun. Demek A vektörümüz denge arttı. A vektör 1, 2 minus 1. Buradan kim B vektörümüz denge arttı. Koordinatalar 2, 2, 0. 2, 2, 0. Ve S vektörümüz denge arttı. X, Y, minus 6. X, Y, minus 6. Vektör 2a minus 3b. Demek 2a minus 3b'ni topasılar. 2a minus 3b tengine 2 ko'paytirsanglar. 2, 4, minus 2. Ayırıp taşıyırsanlar minus 3b'ni. 3b'da sam 6, 6, 0. Bunu ayırıp taşıyırsanlar. Bunu mu bula? Bundan bunu ayırsanlar minus 4. Bundan bunu ayırsanlar minus 2. Bundan bunu ayırsanlar minus 2. Hani yine bu vektör bu vektöre kendine adı yani. X taksın minus 4. Tengisler y taksın minus 2. Bu yan tengisler minus 6 taksın minus 2. Bu yan tengiken 3. Demek y tengiken minus 6. X tengiken minus 12. Bu zaten ben soruyorum. S vektörünün kıymetini soru attı. Demek kıymetini topsaylar. Cevabıyla hareket çıkardısılar. Mesela kvadratlarını olsaylar. Şu cevap hep çıkardı. Abi 23. Kalinar degani koordinatalarni nisbati teng bo'ladi degani. Ya'ni paralel degani bir nuqtada bitta to'g'ri chiziqda yotadi degani. Rombning tomoni 5 ga diagonallardan biri 8 ga teng. Rombning yuzini so'rayapti. Demak, buni ham uchburchak qilib chizmasanglar, bunoq. Romb. Oddiygina ishlanadi. Nashlasanglar. Mamet 5 ga bo'lsa, Mamet 4 bo'lsa, 3 ga bo'ladi, 3 ga bo'ladi. Demak, s teng emas. 3 ko'paytiruv 4 ko'paytiruv 2 teng bo'ladi 24 ga. 24 degan javob bo'ladi C ga. Keyingisi 24-chi savol. Chiziqli funksiya koordinat o'qlarini ma'lum nuqtalarda kesib o'tadi. Demak, qaysi nuqtalarda 0 va 3 nachasela 0 va 3 x 0 bo'lganda y 3 ga teng ekan. 3 ta kesib o'tar ekan va 2,5 0 lar. Momentdan 2,5 0. Ne kesib o'tar ekan chiziqli funksiyani. Qovik soqqa musbat yo'nalishi bilan hosil qilingan burchakka tangensini so'ra. Bizdan k ni so'rayapti. Mana Momentdan so'rayaptiki alfa nimaga teng deb so'rayapti. Alfa teng bo'ladi k ga. Endi chiziqli funksiya y teng desalar kx plus bl desalar x o'rniga qiymatlarni qo'yasizlar, ya'ni 0 teng desalar 0 ko'paytiruv x plus 3 ga, bu yerda l teng ekan 3 desalar, endi k sini topasizlar, 0 teng desalar 2,5 x plus 3 ga, bu yerda x dilar teng bo'ladi -1/2 ga. Demak y teng ekan
minus 1 taksim 2 x plus 3 ekan doğru chizig'ingizlar. K'imiz teng minus 1 taksim 2 qachon bu minus 1 taksim 2 ga teng bo'ladi? 135 gradusda bizdan anchani tangensini toping degan. Buni hisoblab qo'yasizmi? Xullas javobingizlar bo'ladi bu. Ustoz? Labe. Shunda o'ng tomonni olamiz, burchak. Ha, har doim musbat yo'nalish olinadi, ma'no olinadi har doim. Ha, rahmat. Mana adashdim, minus yarimda. Minus 3 bo'ladi. Minus 3 cha 2 yarim, minus 6 taqsim 5 ekan. Minus 6 taqsim 5. Tangensini minus 6 taqsim 5 degan javob bo'ladi. 25. Ha. 3x plus 2 minus funksiyaga keltirilgan fikrlardan qaysi biri noto'g'ri deyapti? Demak, funksiyani yozamiz. Y teng deyapti. Minus 4x kvadrat plus 3x plus 2. Qaysi biri noto'g'ri? Qiymatlar sohasi 7 taqsim 8 dan 8 gacha deyapti. Bu noto'g'ri. Chunki bu nimaga funksiyamiz kamayish funksiyasi-yu. Kamayish funksiyasi bo'lgandan keyin bu tepadan chegaralangan hisoblanadi. Bu 2 dan 30 aniqda qanaqadir no keladi. Mana bu nuqtada bu eng katta nuqtasi va eng kam nuqtasi minus cheksizlikka ketadi. Bir xato, bu cheksizlikka ketadi. Kamayuvchi bo'lgandan keyin uni cheksizlikka ketmaydi. Minus cheksizlikdan keyin qaysi nuqtada to'xtaydi. Xo'p, 3 birinchi chorakda joylashgan. Bu to'g'ri mana. Chunki 2 dan 30 degani ma'nosi y o'rni kesib o'tish nuqtasi-yu. 2 dan 30 degani birinchi chorakda xohlasa xohlamasa bo'ladi. 3 bu to'g'ri. Uchinchisi, y yoqini 0,2 nuqtada kesib o'tadi, to'g'ri. Mana bu nuqtada kesib o'tadi, 0,2 da. Xo'p, keyingisi. Xo'p. 2,4 nuqtada o'suvchi dot. 2,4 nuqta. 2,4 nuqtani qarash kerak. Qiymatlarni topishlarda y 0 qatgacha boradi. Qachon 0 ga teng bo'ladi? Shuni hisoblaysizlarmi? Bizdan noto'g'ri. Menimcha xato bo'lsa kerak, chunki 2 va 4 oralig'ida bu kamayib qolsa kerak. Xo'p, bir xato, 4 xato. 1 bilan 4 degan javob faqat C da bor. Mayli, 5 dan kesib o'tamiz. OX o'qini kesib o'tmaydi. Juda kesib o'tadiki bu. Chunki X dan o'tgandan keyin Y kesib o'tdimi, bu pastga ketgandan keyin xohlasa xohlamasa kesib o'tadi. Bu javob bo'ladi bizda C ekan. 26. Mantiq avval hali o'tilmadi. Xudo xolasi buni ham o'tmayman. 2-3 kun qoldi, nasib qilsa bu ham tugaydi. Nimaligini tushuntirib beraman og'zaki hozir, lekin bu mavzu to'liq tushundinglar degani emas. Mana teskarisi degani, mana ko'paytiruvni teskarisi, mana va degani, bu ko'paytiruv degani. Va bu teng bo'lsa, bunga ifodaga yolg'on bo'lsa, teng 0 bo'lsa, deyapti. Ifoda yolg'on degani 0 degani. Yolg'on bo'lish uchun bittasi ko'paytmasi musbat, bittasi 1 bilan 0 bo'lishi kerak. PQRlarning qiymatini toping deyapti. Masalan, P o'rniga 0 olsam, 0 ni teskarisi 1 bo'ladi, 1 ni ko'paytmasi 0, bu javob bo'ladi bizda. D degan javob ekan. Bu mavzu o'tiladi sizlarga. Mantiqki ham. Xo'p, keyingisi 27. Kosinus 7 taqsim 5. Kosinus 7 taqsim 5 plus sin x sinus 5 taqsim 3. Sinus asti 2'ye. Bir aralıkta neşte 2'ye? Derecesi yazılganda kosinus derecesi bu kanka. Ha, derecesi 7 taksim 5 derecede. 7 taksim 5x. 5 taksim. Ne yapalımız bunu? Qaraylarmi? J ishlamasanglar o'rgataman. 7 pi bu ilsosida son nima bo'ladi?
kub ildiz aslida qarayman. Bu mannaqa yozsak bo'ladi. Sizlar ko'zingizga tushunarli bo'lsa. 5-ildiz aslida kosinus 5-daraja. Plus to'g'ri, 3-ildiz aslida sinus. Sinus 5-daraja. 7-daraja bu. X teng ildiz asti 2 ga. Mana. Endi buni nima qilish kerak? Qaranglar, o'zi bu 0 bilan 1 orasidagi son. To'g'rimi? 0 bilan 1 orasidagi sonni ildiz chiqarsak, yana maydalashib ketib qoladi. Juda maydalashib ketadi. Va bular o'zi eng katta qiymati nimaga teng? Eng katta ikkalasi 1 ga teng bo'ladigan qiymati ildiz asti 2 taqsim 2, ikkalasi 1-1 ga teng bo'ladi. Yig'ini eng katta bo'lsin, ikkalasi 1-1 ga yaqin bo'lish kerak. Qachon teng bo'ladi? Ildiz asti 2 taqsim 2 ga. Ildiz asti 2 taqsim 2 ni qo'shsam ildiz asti 2 chiqadi. Tushunarli? Endi ildiz asti 2 bo'lish uchun bu ildiz asti 2 ni 7-chi darajaga ko'tarib, mana 5 ga bo'lsak va ma'no qilsak, bosh ketib qoladi. Xullas, javobimiz o'xshamaydi. Bosh to'planib qoladi. Buni boshqacha usulda ham ishlasanglar bo'ladi, vaqt ketmasin. Keyin sizlarga ko'rsatamiz maqtab misollar. Atak buni grafik orqali ham ishlasanglar bo'ladi. Yig'indiga borib ham ishlasa yoki darajaga ko'tarib ham ishlasa chiqadi. Uzman shunday narsalar kelsa katta ehtimol bilan bo'sh to'plam bo'ladi-ya? Yo'q, odatda yechimi ham bo'ladi. Endi misolga qarash kerak-da, monetik songa bog'liq bo'ladi ko'pincha. Ha, bo'ldi, rahmat. Trapetsiya katta asosi 12 ga teng, kichik asosi 6 ga teng. Uning d va kichik d ga nisbatan uchidan hop, chizib olish kerak ekan. Olta. A. B. S. D. A. Kiçik değengen alı. Kiçik değengen alınır. So, uçudan 8'ge teng bölgen kette yöntemanıge paralel. Aha, katta qilib o'tkazilgan kesmani uzunligini so'rab. Bizdan ma'mini so'rayapti, ya'ni ma'mini narsa. Ma'mini narsa sal kamtaroq deylik. Kichik diagonal bo'lgani uchun ma'mini uzunroq qilaylik. Chizimni tushunarli bo'lish uchun. Unda yo'q, keskar chizishim kerak edi. Mamet A, bot B. Endi S uchidan katta yon tomoniga paralel qilib o'tkazilgan ma'no. Bu paralel otdi. 90 gradus emas, S uchidan 8 ga teng bo'lgan. Ha, Mamet 8 ekan. 8 ga teng bo'lgan yon tomoniga paralel qilib o'tkazilgan kesmaning uzunligini so'rayapti. Men X ni so'rayapti bizdan. Men paralelda bizda. Tushunarli, ma'mun bilan ma'mun uchburchak o'xshash bo'lib qoladi. Mana endi o'xshash emas. Mana ma'mun katta uchburchak bilan ma'mun uchburchak o'xshash bo'lib qoladi. Xo'p, endi bularning nisbatini so'rayapti bizdan. Xo'p, bularning nisbati katta asos 12, kichik asos 6 ga, uning db kichik diagonaliga, db kichik diagonalining sinchini 8 ga teng bo'lgan. Katta yon tomoniga paralel qilib o'tkazilgan kesmaning uzunligini so'rayapti. Mana shu x ni so'rayotgan ekan. Endi bu trapetsiyaligini hisoblasak va burchaklarni yozib chiqishimiz kerak bo'ladi. Masalan, moment alfa bo'lsa, tam alfa bo'ladi. Keyin esa hop. Mana betta bo'lsa, mana ham betta bo'ladi. Endi bu alfa bo'lgandan keyin, mana ham alfa bo'ladi. Bu bo'lsa 2 ga 1 nisbatda bo'linar ekanmi? 2 ga 1 nisbatda bo'lsa. Yo'q, mana 12 emas bu bo'ladi. Hop, endi. Nima bor bo'ladi, ya'ni bu taqsim bu. Mana 6 ga teng bo'lsa. Mana bundan parallel qilib o'tkazsam, mana 6 ga teng bo'ladimi? Otam 6 ga teng bo'ladimi? To'g'ri? Mana paralelogramm bo'lib qoladi bizda.
paralelgram, mavet paralel. Mavet kelas paralel bosa, bot 8, bot 6 bosa, 6 ga 6 bolada. Yani bu taksim bu nisbat teng bo'lgandan keyin, mavetimiz tor, botimiz ham teng tor bo'lib qoladi. Tor degan javob bizda C bo'ladi. Nisbatdan topildi yo'q. 29. Y teng x va y teng 4 y minus x va x teng yaptım. Non chiziqlar bilan chegaralangan to'g'ri chiziq kesmasini so'rab. Ya'ni buni chizsanglar, masalan, mundan chizmasin, mundan chizsanglar y x degani a x 0 da 1 dan o'tadi va mundan ketadi. Mamun no ketadi. Va x teng 0. X teng 0 degani mamma. Ya, sohan yuzi qolmayapti bu yerda. Ama da grafikini vurad x ga bu teng y teng deymiz. Y teng deymiz. 4 taqsim y'ning x'ini. Ha, kan taqsim x bu bu. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Boshqacha bo'ladi. Biroq bo'ladi, domni. Nima bo'ladi? Mislaga chizdingiz hozir ustoz. Mana 4 chizdik. Endi bu boshqacha bo'ladi. Masalan, x ga 0 bersak, 4 bo'ladi. Bo'lda 4. Ha, keyin 1 2 bersam 2 bersam masalan 4 bo'ladi-da 2 da 1 ga teng bo'ladi. Xullas grafiga bundoq bo'lar ekan-da. Mana mana sohani yuzini so'rayotgan ekan mana. Bu grafiga nima qilasizlar? Tepadagidan, mamindan integral desizlar. Tepadagidan pastga ayirib tashlaysizlar. 4y - x dan ayirib tashlaysizlar. Y x ni faqat chegarasi 0, bularni tenglashtirishlar kerak edi. Qaysi nuqtada topilishini bilishlar kerak, mana x birni topasizlar. Bu qachon topiladi? Y x teng deysizlar 4 y minus x ga. Bu yerdan x imiz teng bo'ladi nechiga? 2. 2 gami? Ha. Y x ning kvadrati 4 bo'ladi. Plus minus 2 bo'ladi. 2 ga x teng ekan 2. Demak, mana nuqta teng ekan 2. 0 dan 2 gacha bo'lgan integralning qiymatini olib qo'ysanglar, javoblar a chiqar ekan. To'g'ri, shunda hozir minusni olmaymizmi? Yo'q, minusni olmaymiz, chunki mana bu yog'ida chegarasi yo'q, faqat cho'tki so'rayapti. Mana bitta chegaralanmagan. Hop, keyingi so'rayapsiz. X va y x y to'g'ri proporsional. To'g'ri proporsional bo'lsa, bularni ko'paytmasdan teng bo'lish kerak. X ko'paytiru y teng k ga qaranglar. X ko'paytiru y teng k ga to'g'ri proporsional bo'lgani uchun x 6 ga bo'lgan x 6 bo'lganda 6 ko'paytiru y imiz 2 bo'ladi. 6 ko'paytiru 2 teng k ga. Demak, k ham teng 12 ga. Endi keyingi savol x 9 bo'lganda nima? 9 ko'paytiru y teng 12. Y'imiz teng bo'larkan 4 taqsim 3. Xato ketib qolganmi deyman. Y nechiga teng bo'ladi? X y'ga to'g'ri proporsional. To'g'ri proporsional bo'lsa, ko'paytmasi bo'ladi. X ko'paytirib y teng k ga. X 4 ga x 6 ga teng bo'lganda y 2 ga teng bo'lsa 12 ga teng. Adashilgan bo'ldi. Y 3 bo'lmaydimi? Nega? To'g'ri chiqdi. To'g'ri chiqdi-yu. 3. X teng 9 bo'lganda y necha bo'ladi deyapti-da? Nisbati bir xil bo'lsa bo'lmaydimi? O'shanda y 3 bo'ladi. Taqsim y'im 3 ga teng bo'lib turibdi. Ha, bu yerda men xato qildim. X taqsim y'dan k deymiz.
Ha, to'g'ri proporsional songa bo'lsa ko'paytiradi. Bu teng kaga. Endi buni ishlasak mana boshlaymiz. X songa proporsional bo'lsa bular bir-biriga proporsional bo'lsa nisbati olinadi. Demak x 6 bo'lganda y 2 bo'lsa k ham teng bo'lar ekan 3 ga. Ana endi x 9 bo'lganda 9 ni nechiga bo'lsam 3 chiqadi. Rostda mana son o'zgarmaydigan sonni y teng bo'lar ekan 3 ga. Demak bu javob bo'ladi masalan A.